Assalomu alaykum. Ko'p va talab istaklarga binoan masjid oldidan yana uy. Bu safar TTZdan 5 minutlik yo'l. Yalang'och ota masjidini shunda ro'parasidagi ko'chada. Ketdi. Umumiy maydoni 6 sotixdan tashkil topgan, fundamenti baland bo'lgan 5 ta xona, xoll, oshxonaga ega bo'lgan ushbu fayzli xonadonimizni egalarini chiroyli narxlarda ko'ndirib qo'yganmiz. Video обзор imizda o'zingizlar baho berib ketasizlar degan umiddamiz. Qani, ketdik. Narxiga keladigan bo'lsak, aziz do'stlar, 165 ming AQSh dollari. Anu Jaloli gapi nima edi? Baraka qilsanglar, baraka topasiz. Ha. Baraka qilsanglar. Gapirmayman baribir.